bilasizmi dunyoda shunday qonunlar borki ba'zida ularni eshitib hayron qoladi kishi masalan aklaxame degan joyda kechqurun soat 7 dan so'ng vannangizda eshakni cho'milishi man etiladi agarda tungi soat 7 dan so'ng vannangizda eshak cho'milsa siz katta jarimaga solinasiz agarda bu qonunni mantiqin o'ylab ko'radigan bo'lsak umuman eshaklar umri davomida biror marta bo'lsa ham vannani ko'radimi degan savolni o'zimizga berishimiz mumkin eshak nima bizni do'stimizmi yoki oila a'zomizmi keyinham eshakni aqli yetarmikan borib vannaga cho'milgani faraz qilib ko'ring kechqurun soat yettida ishdan charchab uyga keldik va kelib biz vanna qabul qilmoqchi bo'lamiz shunday qilib sochiq va shampunlarni olib vannaga qarab yo'l olamiz vannaga yetib borganimizda esa ne ko'zlar bilan qaramaylik u yoqda eshak cho'milib yotibdi eshak o'ziga oro berib har xil shampun va atirli sovunlar bilan o'zini kirlarini ketqizib vannada cho'milmoqda biz esa buni oddiy holdek qabul qilib uni vannadan chiqishini kutib turibmiz umuman aqlga sig'dirib bo'lmaydigan voqea shunday emasmi shunday ekan yaqin yillarda eshak bilan bog'liq bu qonunni hech kim buza olmasa kerak fransiyada istiqomat qiluvchilarga o'z cho'chqalariga napoleon degan laqab yoki ism qo'yish man etilgan kimda kim o'z kim cho'chqasiga napoleon deb ism qo'ysa yoki uni shu laqab bilan chaqira boshlasa katta jarimaga tortiladi shotlandiyada yashovchilarni eshigini taqillatib undan o'tirish uchun stul so'rashsa uy egalari eshik taqillatgan insonni uylariga taklif qilishga majbur bo'ladi negaki ularda shunaqa qonun bor xitoyda o'zini suvga cho'kizayotgan yoki suvda cho'kib ketayotgan insonni qutqarib olish qonun bilan taqiqlangan negaki siz uni hayotiga aralashib uni taqdirini o'zgartirgan bo'lasiz aytishlaricha hindistonni bihar degan joyida kimda kim, kim sigirni o'ldirsa yoki uni qasddan o'ldirsa sigirni o'ldirgan insonni dorga osishar ekan saudiya arabistonida erkak shifokorlar ayollarni ko'rikdan o'tkazishi yoki ularni tekshirishi qonun bilan taqiqlangan singapurda bir inson uch marotaba ko'chani iflos qilish bilan qo'lga tushsa ya'ni u ko'chaga axlat tashlagan paytda uni nazoratchilar ushlab olsa ko'chani axlat qilgan kishi haftani yakshanba kunlari men axlat to'kdim degan tablichkani bo'yniga taqib ko'chani yuvadi va o'sha kuni jazolangan kishini singapurni barcha telekanallarida yangilik sifatida ko'rsatishadi ajoyib qonun shunday emasmi buni qarangki los anjeles qonunlariga ko'ra erlar o'z xotinlarini kamar ya'ni rement bilan urishi mumkin ekan faqat kamar unchalik katta va insonga tan jarohati yetkazmaydigan bo'lishi kerak amerikaning florida shtatida uy bekalari bir kunda 3 donadan ortiq tarelka ya'ni chinni idishlarni sindirishi man etiladi hamda ular bir kunda 3 donadan ortiq buyumni uyda otib pachchoq qilishi va uni yaroqsiz holatga keltirib tashlashi qonun bilan taqiqlab qo'yilgan amerikaning florida shtatidagi barcha bino uy omborxonadagi eshiklar faqat tashqariga qarab ochilishi kerak bu qonun bilan belgilangan agarda kimda kim bu qonunni buzadigan bo'lsa katta jarimaga tortiladi nega eshiklar faqat tashqariga ochilishi kerak degan savolga javob shuki yong'in sodir bo'lganda ichkarida qolgan odamlar yong'indan qochib chiqishganda tashqariga ochiladigan eshiklar tezroq ochilar ekan indianada agarda siz chesnok ya'ni sarimsoq piyoz iste'mol qilgan bo'lsangiz 4 soat davomida kinoteatrga borishingiz hamda tramvay va trolleybuslarda yurishingiz man etiladi amerikaning urbana degan joyida pistolet ya'ni to'pponcha yordamida konserva idishlarni ochish qonun bilan taqiqlab qo'yilgan amerikani marietta degan joyida mashina yoki avtobus boshqarib ketayotgan insonlar mashina oynasidan boshini chiqarib tupurishi man etiladi lekin katta yuk mashinasini boshqarib ketayotgan insonlar bemalol boshini oynadan chiqarib tupursa bo'lar ekan amerikani kentuki shahrida ichib olgan mast inson toki oyog'ida yurar ekan u mast odam deb hisoblanmaydi u qachonki mastlikdan bosh aylanib yiqilib qolsa shundan so'ng uni mast inson deb hisoblashadi amerikaning St. Louis degan joyida ko'cha tratuorida o'tirib ya'ni shaharni har qanday ko'chasida yerga o'tirib olgancha satilda ya'ni paqirda pivo ichish qonun bilan taqiqlab qo'yilgan amerikaning kreskl degan joyida shahardagi barcha mushuklarni bo'ynida qo'ng'iroqcha bo'lishi shart negaki mushuklar kabuterlar va har xil qushlarni ovlay olmasliklari uchun qo'ng'iroqlar taqib yurishlari shart agarda mushuklar birorta qushni ovlamoqchi bo'lib unga tashlanmoqchi bo'lsalar bo'ynidagi qo'ng'iroq ovoz chiqara boshlaydi oqibatda qushlar qo'ng'iroq ovozdan cho'chib uchib ketishadi amerikaning pensilvaniya degan joyida bitta uyda 16 donadan ko'proq ayol kishi yashashi man etiladi erkaklar esa 120 donadan oshmasliklari kerak amerikaning Washington degan joyida o'smir bolalar ota onasini boy deb ko'rsatishlari qonun bilan taqiqlab qo'yilgan agarda ular haqiqatan ham boy bo'lsa unda bemalol maqtanishlari mumkin lekin kambag'al bo'lsa ota onasini boy qilib ko'rsatishi mumkin emas ekan amerikaning aydaha degan joyida tuyaga o'tirgan holda baliq tutish qonun bilan taqiqlab qo'yilgan amerikani arizona degan joyida o'g'ri agarda magazindan sovunni o'g'irlaydigan bo'lsa va o'g'irlik paytida u qo'lga tushib qolsa uni o'sha sovunda yuvinishga majbur etishadi va sovun tugamaguncha uni hech qayerga qo'yib yuborishmaydi endi faraz qilib ko'ring o'g'ri birato'la magazindan yoki do'kondan 100 dona sovun o'g'irladi va qo'lga tushib qoldi o'g'ri bir oy davomida uyga ketmasdan har kuni o'zi o'g'irlagan sovunda cho'milishga majbur bo'ladi shunday emasmi xitoyda kollejda o'qimoqchi bo'lgan bola aqlli bo'lishi shart ekan tailandda agarda saqich chaynab uni yerga uloqtirganingizni nazoratchilar ko'rib qolishsa sizga 600 dollar jarima urishadi agarda yoningizda pul bo'lmasa va siz jarimani to'lamasangiz unda sizni qamoq jazosi kutadi kanada radiolarida chalinayotgan har beshinchi qo'shiq ona tilida aytilgan bo'lishi shart o'sha uchun ham kanada radiolarida ko'pincha bir xil san'atkorlarni qo'shiqlari tez tez yangrab turar ekan london taksilariga o'liklarni ortib yurish shu bilan katta va juda qopqir itlarni mashinaga ortib yurish qonun bilan taqiqlab qo'yilgan germaniyada mashinangizni benzini tugab qolib ko'chada qolib ketsangiz siz jarimaga tortilasiz negaki siz ko'chada turib qolib boshqalarga xalaqit qilgan bo'lasiz demak germaniyada mashinangizni doim benzin baki to'la yurishi kerak buni qarangki yaponiyada ortiqcha vazn to'plash qonun bilan man etilgan ya'ni yaponlar semirib ketmasliklari kerak lekin sumo sport turi aynan yaponiyadan kelib chiqqanligini olib qarasak bu qonun unchalik o'z kuchida emasligini tushunib yetamiz arabistonda ayollar mashina boshqara olmaydi ayollarni mashina boshqarishlari qonun bilan man etilgan los anjelesda ikkita go'dakni bitta vannaga bir vaqtni o'zida cho'miltirish qonun bilan taqiqlab qo'yilgan shu bilan birga los anjelesda sudda guvohlik ko'rsatayotgan shaxsni yig'lashi ham man etilgan